Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun Panjkent shahrida aka-ukalar kimda kim telefon tuzatmoqchi bo'lsa, чехол стекло bo'lsa, biz albatta usta Otabekni tavsiya etamiz. Aka-ukalar, kuchaysam o'zimizga kuchaysin deganday, usta Otabek oldin u tomon turardi, hozir yangi manzilga ko'chgan. Bu shahardan kelishda bu domning to'g'rida usta Otabekning magazini mana ko'rishlaringiz mumkin, aka-ukalar. Pulni begona qilmaymiz, aka-ukalar. Albatta shu yerda telefon registratsiya deysizmi, чехол стекло, любой ремонт telefon deysizmi, hammasini aka-ukalar qilib beryapti. Aka-ukalar, pulni begona qilmaymiz. Albatta sizlarga ko'rsatib o'taman qayerdan borishni, hozir ichkarilarni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana aka-ukalar, bu yerda aviabilet, eng arzon aviabiletlarni ham sotib olishlaringiz mumkin. Mana Otabek usta akaning nomerlari, чехол стекло xohlagan narsa hamma narsa qilib berish mumkin. Albatta aka-ukalar, pulni begona qilmaymiz. Bemalol nomerlarni qo'yib o'taman. Bemalol kelib ishingizni bitirib ketishlaringiz ham mumkin.